Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muhtaram birodarlar, eng avvalo yaratilishning, butun borliqning qiroli, yaratuvchisi, qo'llab-quvvatlovchisi, yetti osmon va yerning yaratuvchisi bo'lgan, beruvchi va oluvchi, mavjud qiluvchi, yo'q qiluvchi, butun borliqni kuzatuvchi, butun borliqni ko'rib turguvchi, siz ko'ra bila oladigan va ko'ra olmaydigan butun narsalar haqida ma'lumotlarni bilguvchi zotni maqtashlik bilan so'zimni boshlamoqchiman va uning suyukli payg'ambari bizning sevimli muallimimiz, ustozimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Va biz qaytdik. Biz yana o'sha lagerlarimizga qaytdik. Aziz aka-ukalarim, oxirgi lagerdagi uchrashuvimizdan so'ng hayotingizda qanday o'zgarishlar yuz berdi deya so'ragim kelyapti. Men shu lagerlarda doimiy uchrab turguvchi chehralarni ko'ra boshlayapman. Va men shulardan bittasiman. Vallohi, bu shu kabi uchrashuv edi va xuddi mana shu lager edi. Aynan mening hayotimni butunlay o'zgartirib yuborgan uchrashuv edi bu. Birinchi lagerimga borganimda mening soqollarim toza qirib olingan, bo'ydoq edim. G'azab qila oladigan, harom ishlar qila oladigan, hayotdan zavq olib yashayotgan odam edim. Ha, bularni men hanuz eslayman va men o'sha yerda yig'ilishlarning birida qatnashgandim va o'sha kundan boshlab Alloh meni abadiy o'zgartirib yubordi. Aziz aka-singillarim, men juda ko'p yosh chehralarni ko'ryapman. Va ko'plagan yoshlar o'z ichlarida bu dunyodan o'tishimga yana ancha vaqt bor deb o'ylaydilar. Men hali yoshman deyishadi. Birodarlarim, men hayotimda eng og'ir 5 haftani boshdan o'tkazdim. Men deyarli o'tgan oxirgi 5 hafta ichida 8 birodarimni qabrga qo'ydim. Va ularning barchasi 25 yoshgacha bo'lgan birodarlarim edi. Qarang, barchasi hali 25 yoshga ham to'lmagan edilar. Va bilasizmi, ular kasal bo'lganligi tufayli vafot qilmadilar. Ular shifokorlar ojizlik qiladigan bedavo kasal bo'lganligi tufayli o'lmadilar. Yo'q, aslo yo'q. Ular barchasi batamom sog'lom o'g'lonlar edilar. Vallohi, ularning biri bor yo'g'i 18 yoshlik navqiron yigit edi. Tank kabi baquvvat o'g'lon edi. Biz uni to'g'ri ma'noda lahat ichiga oyoqlarini bukibgina sig'dira oldik. Shu qadar baquvvat o'g'lon edi. Sakkiz nafar va barchasi 25 yoshga ham to'lmagan o'g'lonlar va mendan so'rarsiz ularning nechtasi hayotini ibodat bilan o'tkazdilar deb. Hech birisi. Ularning nechtasi Qur'on bilan do'st edilar dersiz? Hech biri. Bu mening atrofimdagi odamlar, mening do'stlarim so'zlayotgan gaplardir. Birodarlarim, balkim siz o'tirib xayollar surib, hali mening uzoq umrim, ko'pgina vaqtim bor deb fikr qilarsiz. Mana shu umid sizga nimani bera oladi, birodarim? Mozorga boring. Vallohi, sizdan o'tinib so'rayman, qabristonga borib qarang. Va qabrlarga qo'yilgan qabr toshlaridagi yozuvlarni o'qing. Vallohi, yoshligimdan eslayman. O'lim Abu Aliga yoki Abu Ahmadga tegishli derdik. Chunki u haj amalini ado etgan, yoshlari ulug', oppoq soqolli, farzandlari uyli, joyli, 70 yoshdan o'tgan deb fikr qilar edik. Bu paytlar allaqachon o'tib ketgan, birodarim. Bilasizmi, men hozir 30 yoshdaman. Hayotimning ko'proq qismida men qatnashgan har bir janozalar Wickwood qabristonining tashqi qismida bo'lar edi. Oxirgi bir necha yillar mobaynida biz o'sha qabriston qismini to'ldirib bo'ldik va keyingi bizga ajratilgan ikkinchi qismga o'tdik. Va 2 yildan so'ng yana boshqa bizga ajratilgan qismga o'tishga tayyormiz. Va o'sha yerdagi qabristonga dafn etilgan birodarlarimizning aksariyati 70% 35 yoshgacha bo'lganlardir. Va shunga qaramay biz hali ham chegaradan chiqib haddimizdan oshyapmiz. Birodarim, hayot bu jiddiy narsadir. Vallohi, sizlarni tushkunlikka tushirishlikdan yiroqman.
Bilasizmi, men bu yerga o'tirib olib, chiroyli suhbatlar qilib berishim mumkin. Hindistonlik raqqosalar bilan bayramona kayfiyatda va shunday qilib berishim ham mumkin. Inshaalloh sizlarni ko'nglingizni ko'tarishim mumkin. Balkim birodarimizdan biri menga kelib, "Nega bunchalik pessimist bo'lasan?" der. "Nega Allohning rahmati, shafqat haqida gapirmaysan?" der. Gohida me'yoridan ortiq umid. Ha, me'yoridan ortiq umid. Me'yoridan oshgan umid aslida insonni barbod etishi mumkin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ulug' sahobiylaridan biri. Umid qilamanki, u o'sha Muoz ibn Jabal edi. O'lim to'shagida edilar. Tamom umrining oxirgi kuni soniyalari edi. O'shanda u zot Allohga yuzlanib shunday xitob qildi. Ya Alloh, albatta sen bilasanki, men o'zimning butun umrimni sendan qo'rqib, azobingdan qo'rqib o'tkazdim. Ha, u shunday dedi. Ya Alloh, men hayotimni sendan qo'rqib, azobingdan qo'rqib o'tkazdim. Endi esa Robbim, mening kunim bitmoqda. Men vafot etyapman. Hammasi tugadi. Va yana ey Allohim, biron qandaydir amal qilmoqchi bo'lsam, jismonan ojizman va men bugun sening rahmat eshiklaringni qoqmoqdaman. Ya Robbim, sening rahmatingdan umidvorman deya nido qildilar. Qaranglar, ular nima dedilar? Umrimning borini sendan qo'rqib, azoblaringdan qo'rqib o'tkazdim. Endi esa men betobman, men kuchsizman, men jismonan ojizman, hattoki o'rnimdan ham tura olmayman va shu onda, shu pallada sening rahmat eshiklaringni qoqaman, Robbim, dedilar. Aziz aka singillarim, sizlardan bir narsani jiddiy so'ragim kelyapti. Mana shu sahoba Allohning rahmati nima ekanligini bilmaganmidi? Yo'q, albatta u bilgan edi. Ammo bu sahoba hayot bu jiddiy sinov ekanligini ham bilgan edi. Birodarlarim, bizlarda faqat birgina imkoniyat bor. Bu hayot qaytib berilmaydi. Ha, hayot boshqa qaytmaydi. Bizda birgina imkoniyat bor. Tanlash o'zimizga bog'liq. Vallohi birodarim, men ularni yerga lahatga qo'yar ekanman. Atrofimda odamlar yig'i-sig'i bilan baqirib yig'lashar. Oilalari tushkunlikda, odamlar sarosimada. Vallohi bu baxtsiz hodisa bo'ldi. Vallohi bunday bo'lishi kerak emas edi. U noto'g'ri yerda tasodifan bevaqt bo'lib qoldi der edi. Bu to'g'ri emas. Bu noto'g'ri. Birodarlarim, islomda noto'g'ri vaqtda, noto'g'ri joyda degan gap yo'q. Siz o'zingiz nima deyotganingizni bilyapsizmi? Siz gapirayotgan narsa go'yoki Alloh xato qildi demakdir. Na'uzu billah. Yo'q birodarim, u to'g'ri joyda va to'g'ri vaqtda bo'lgan va o'sha vaqt Alloh subhanahu va taolo uning jonini olish kerak bo'lgan. Nega shunday? 20, 25, 26 va 30 yoshdamiz u va biz hali ham o'zimizni yosh deb sezamiz. Birodarim, nima sizni yosh deb ko'rsatyapti? Aziz birodarim, sizda bir martagina imkon bo'ladi. Ha, hayotingizda birgina imkon bo'ladi. Bu qaytmaydi. Siz ortga qaytib qilgan ishlaringizni to'g'irlay olmaysiz. Birodarlarim, sizlardan iltimos qilib so'rayman. O'zim uchun emas, vallohi o'zingiz uchun albatta to'g'ri amal qilinglar. To'g'ri yo'l tutinglar. Ehtimol oralaringizda kimdir do'sti majbur qilgani uchun bu yerga kelgandir. Balkim bunaqasi ham bo'lishi mumkin. Ehtimol ba'zilaringiz bu yerga ayolingiz oxirgi 6 hafta ichida qilgan bosh og'riqlaridan bezib, menga biroz tanaffus kerak deya, balki shu sababli siz shu yerdasiz. Yoki bo'lmasam, bilasizmi nima? Uydan ota-onam meni hech qachon tashqariga chiqarmaydilar. Hech bo'lmaganda lagerni niqob qilib, uydan chiqsam bemalol yayrab yura olaman deya chiqqandirsiz. Balkim Alloh bilguvchiroqdir.
Ehtimol, ba'zilaringiz yillar davomida dekanlik qilib ishlagansiz u va ko'pdan beri yuzingizni quyoshda toblamagandirsiz va o'zingizni yomon his qilyapsiz. Ehtimol lagerga borsam yuzimni to'g'rilab olaman deya kelgandirsiz. Bilmadim. Uzuringiz nima bo'lishdan qat'i nazar, albatta siz bu yerdasiz. Aniq bir niyat bilan kelgansiz va xuddi mana shu vaqt shu niyatni o'zgartiradigan paytdir. Ya Alloh, biz bu yerda sen uchun yig'ildik. Ya Rabbim, men bu yerga qalbim xastaligi uchun keldim. Birodarlarim, bu yer qanday joy ekanligini bilasizmi? Bu kasalxonadir. Nima uchun? Chunki biz barchamiz bemormiz. Va kasalxonaga borganingizda hammaning ham kasalligi bir xil emas. U yerda giyohvandlar bor. U yerda qo'lini sindirib olgan ham bor. Ruhiy kasal ham bor. Jismoniy nogiron ham bor. Kasalxonada hamma ham kasal emas. Shifokorlar ham bor. Oilalar, mehmonlar va kasallarni ko'rgani kelganlar ham bor u yerda. Mana bu kasalxonada esa biz barchamiz Alloh azza va jallaga qalblarimiz, yuraklarimizni topshirganik kelganmiz. Biz barchamiz tavba qilish uchun bu yerga yig'ilganmiz. Bu xonada hech qanday maqom yo'q. Biz hammamiz tengmiz. Hammamiz bemormiz. Sizlardan ba'zilaringiz ehtimol namoz o'qimasizlar. Shuning uchun menga qarab turib, bu birodarimizning katta qorinchasi bor ekan, uning qanday kasalliklari bor ekan dersiz. Allohga qasamki, birodarim, kasallik mana bu yerda, yurakda bor. Birodarlarim, men kamtarlik qilayotganim yo'q. Hech qachon o'ylamangki, dinga kirsangiz shayton sizni bezovta qilmaydi deb. Yo'q, kasallik yurakda, qalblarda mavjuddir va bu tashqariga ko'rinmaydi. Ammo Alloh barchasini ichkarisidan ko'rib turadi. Insonlarda mag'rurlik bor, riyokorlik bor, o'zlarini ko'z-ko'z qilishlik bor. Manmanlik bor. Bu joy kasalxona kabidir. Biz barchamiz bu yerga tuzalish uchun, o'zimizni tuzatish uchun kelganmiz. Va azizlar, biz birodarlar singari bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Va men sizga aytayapman. Buni so'zimning avvalda ham gapirdim. Mana shu lager mening hayotimni batamom o'zgartirib yuborgan. 2004 yoki 2005 yillar edi. Ba'zilaringiz bir muncha vaqtdan beri bu lagerlarga kelib turasiz va siz bu lager nima ekanligini yaxshi bilasiz. Bu lager siz nima eksangiz shuni oladigan joydir. Men birinchi bora lagerga kelganimda hech qachon bu narsalarni, ya'ni birga ibodat qilishlikni, namoz, birodarlar mehrini bularning hech biridan bexabar edim. Ammo men bir narsani qalban his qila oldim. Vallohi, men bularning bir bo'lagiga aylanishim kerakligi zarurligini seza oldim. Ularning bir qismi bo'lishni istadim. Shunday qilib men do'st orttira boshladim. U bu bilan do'stlashdim, shayx bilan ilk bora uchrashdim va hokazo. Va bilasizmi nima? Men juda ham chanqoq edim. So'ng nima bo'ldi deysizmi? Bir birodarim aytdiki, ularning da'vat guruhi bor ekan. Agar istasam ularga qo'shilishim mumkinligini gapirdi. Mana shu lager sizning hayotingizda hech narsani o'zgartirmaydi. Vallohi, sizning so'zingizni bo'laman. Hech narsani o'zgartirmaydi. Ha, to'g'ri, siz zavq olarsiz, xordiq chiqararsiz, mazali taomlar yersiz. Ammo uyingizga bo'mbo'sh qo'l bilan qaytib borasiz. Bu joy biror qarorga keladigan joydir. Men ham o'z o'rnida qaror qabul qilganman. Men qaytib ketdim. So'ng bolalar bilan uchrashdim. Birinchi lager, ikkinchisi, uchinchisi va boshqalari. Vallohi, o'sha kundan boshlab men birorta ham lagerni qoldirganim yo'q. Nimaga deysizmi? Chunki qalbim, yuragim shuni istardi. Mana shu zaylda lagerlarda xutbalar o'qila boshladi. Bolalar tashqariga chiqib da'vat qila boshladilar va bu mening hayotimni o'zgartirib yubordi. Va mana shu biz istagan narsa edi, birodarlarim. You want to die in this environment. You want to die like this. You don't want to die. Vallohi, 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 Alloh saqlasin. Tasavvur qiling, birodarlar, kelib menga so'zlab berishadi. Birodarlar namozsiz vafot etishibdi. Soqollarini qirib olgan holda. Yana nima deysizmi? Yana zinoning ustida jon bermoqdilar. Ha, bir birodarimiz zinoning ustida jon taslim qildi. Uning do'sti ko'zlarida yosh bilan oldimga kelib mendan: "Ey birodarim, aytchi, bu inson jannatga kiradimi, yo'qmi?" deya so'radi. Ha, birodarim, kimki la ilaha illalloh desa jannatga kiradi. Ha, bu to'g'ri. Ammo bu eng avvalgi shartdir.
Agar sizning din haqingizdagi tushunchangiz mana shu bo'lsa, vallohi u holda siz eng mudhish ahvoldasiz. Agar men la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh desam, ammo farishtalarga iymon keltirmasam, men jannatiy bo'la olamanmi? Agar Qur'onga iymon keltirmasam, jannat meniki bo'ladimi? Do'zax azobi yu jannat lazzatiga iymon keltirmasam, jannatiy bo'la olamanmi? Hadisda aytilyapti-ku, kimki la ilaha illalloh desa jannatga kiradi deb. Yo'q, birodarim, yo'q. Bu siz o'ylaganchalik oson emasdir. Birodarlarim, sizlarning ko'p vaqtingizni olish niyatim yo'q. Ammo biz mana shu narsa uchun bu yerdamiz. Lagerdagi vaqtingizni behudaga sarflamang. Behuda suhbatlar va boshqa narsalar yo'q. Agar suhbatlashish kerak bo'lsa, biz bu yerda Alloh haqida suhbatlashgani yig'ilganmiz. Mendan yoshi ulug'roq bo'lgan birodarlarim bilan suhbatlashmoqchiman. Men da'vat bilan shug'ullanayotgan birodarlarim bilan suhbat qurmoqchiman. Men ham ular qatoriga qo'shilmoqchiman deng. Aks holda vallohi siz olamondagi begona chehralar kabidirsiz. Nahotki Allohning huzurida uning maqomida bo'lishlikni istamaysiz. Men tushuna olmayman. Qachonki bu chehralarga qaraganimda nahotki sizlar shu narsaga oshiqmayapsizlar degim keladi. Nahotki jannatni istamaysiz. Bilmadim, balki men ekstremistman, ammo sizchi? Siz jannatni istamaysizmi? Nahotki Rasulullohni ko'rishni istamasangiz, nahotki sahobalar davrasiga oshiqmasangiz. Nahotki ularga ey birodarim, men buni uddaladim, men buni uddaladim deya qichqirgingiz kelmasa. Tasavvur qilinga, Rasululloh sahobalar bilan turar ekan, men birodarlarimni sog'indim dedilar. Shunda sahobalar bir-birlariga qarashib, "Yo Rasululloh, biz-ku sizning birodarlaringiz" deydi. Shunda u zot, "Yo'q. Sizlar mening sahobalarimsizlar, mening birodarlarim, mendan keyin keladigan, menga ko'rmay turib iymon keltiradiganlardir" dedilar. Rasulullohni ko'rishni istaysizmi? Vallohi bu ish mana shudir. Mana shu lagerdan boshlanadi. Siz bu haqda o'ylashni mana shu yerda boshlashingiz kerak. Qaytib borganimda men nima ish bilan mashg'ul bo'laman deb o'ylamang. Bilaman, bolalar bu haqda lager tomon bo'lganidan so'ng o'ylanaman deyishadi. Ammo siz agar chiroyli maqom istasangiz, hoziroq boshlang. Birodarlarga boring, qayerga bormang, men ham istayman, men ham tayyorman deng. Inshaalloh sizlardan umid qilib qolaman. Albatta kelgusi bir necha kunlarni jiddiy qabul qilib, fikr yuritgan holda, fikr qilgan holda o'tkazasiz degan umiddaman. Va sizga yana takror aytaman, bu mening hayotimni o'zgartirdi. Ha, shunday qarshingizda turgan inson ishonib aytamanki, barchasi mana shu lagerdan boshlangan edi. Albatta hukm chiqarish o'zingizga havola. Allohumma va bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astag'firuka va atubu ilayk.